Shunaqa yomon odamlar bor, azizlar, yaxshi eshitib olaylik. Ana ayolni eri Rossiyada deb bir biriga ko'rsatadigan yomon erkaklar bor, xudo saqlasin. Shunaqa zinokashlar bor, shunaqa yomon erkaklar bor. Ana xotinni eri Rossiyada, bir qalmoq tashlab ko'rmaymizmi, chanqab yotgandir deydigani bor, azizlar. Xalqni ichida yuribmizu, odamlarni ichida yuribmizu. Keliningizni shu nimaga qo'yasiz? Shu o'rinda eshitib olsin, mana farzandini, oilasini Rossiyaga tashlab yillab ketayotganlar. Man hech ham qarshi emasman, mayli borib ishlasin, Rossiyada ishlasin, Koreyada ishlasin. Lekin erkak kishi, man iltimos qilib borardim, shuni ham qirqib bir internetga qo'yish kerak. Bu bitta kim eshitadi, o'sha yerda Rossiyada yurganlar eshitsin. Ayolini 4 oydan ortiq erkak kishi ayolidan g'oyib bo'lishi durust emas shariatda. Eng maksimum, eng ko'pi 4 oy. Ko'ring, Rossiyaga boryapsizmi, 4 oyda qaytib kelasizmi, mayli tashlab keting ayolni.